Assalomu alaykum. Tabiat ne'mati kanaliga xush kelibsiz. Bugungi mavzuimiz kamqonlikni davolash haqida bo'ladi. Inson organizmida gemoglobin miqdori kamayishi immunitetni pasayishiga olib keladi. Bu esa organizm uchun har qanday kasallik bilan kurashishi qiyinlashadi. Buni oldini olish uchun bir nechta tavsiyalarni aytib o'tamiz. Bu usullar juda oddiy, lekin samarali usul hisoblanadi. Qizil lavlagli kompot. Bitta o'rtacha kattalikdagi lavlagi olinib, po'sti archiladi va qalamcha qilib to'g'raladi. Unga bir siqim turshak solib, 1 litr suvga 10 daqiqa qaynatiladi. Kompotga bir bo'lak novot, 1-2 yaproq limon kesib solinsa, u yanada xushta'm va shifobaxsh bo'ladi. Anor, qizil sabzi va lavlagi sharbati. Bitta shirin anor sharbati siqib olinadi. Bir dona qizil sabzi va bir dona lavlagi qirg'ichdan o'tkazilib, sharbati olinadi va anor sharbatiga qo'shib ichiladi. Bu malham tayyorlangan zahoti ichiladi. Biroq avval uni oz-ozdan ichib, oshqozonni ko'niktirish kerak. Grechka tarkibi temir moddasiga boy. Grechkani xomligicha pishirib, dimlab, umuman har qanaqasiga yeyish tavsiya etiladi. Kechqurun 50-100 gram grechkani yuvib, ustiga botar-botmas qatiq solib qo'yiladi. Unga bir dona shirin olma qirg'ichdan o'tkazib qo'shiladi. Uning ustini yopib qo'yamiz va nahorda och qoringa tanovul qilamiz. Agar bu nonushtadan qoniqmasangiz, oradan yarim soat o'tib yana nimadir yeb olishingiz mumkin. Qora sedana. Qora sedana ham temir moddasiga boy. Uning tarkibida efir moyi ham bor. Bundan tashqari, u ichakdagi qurtlarni ham haydaydi. Qora sedana mikserda maydalanib, asal qo'shiladi va har kuni nahorda no'xatdek qilib yutiladi. Muolaja 1 oy davom ettiriladi. Tavsiya etilmaydi. Ovqat ustidan achchiq choy ichish, chunki tarkibidagi tanin moddasi temirning tanaga so'rilishiga yo'l bermaydi. Shuningdek, ba'zilar shokoladni qonni ko'paytiradi deb o'ylashadi. Bu noto'g'ri fikr. Shokoladda temir moddasi yo'q. Aksincha, ovqat ustidan shokolad yeyish ham tavsiya etilmaydi. Chunki uning tarkibidagi moddalar temir so'rilishiga monelik qiladi. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Xayr, salomat bo'linglar. Kanalimizga obuna bo'lishni unutmang.